uzr so'rayman, to'g'risi telefonim aka, bugun ham qilishga ololmayapman. Shu sotib bo'lganimdan keyin. Shvetkan, ha, shvetkan. Kasapa 3 ta chiqardik-ku. Mana hozir 3 xil mol aka. Qora ola, Eston, qora. Qora, ha. Bir-biridan go'zal. Ammo yenindorligi zo'r ekan-da ularning. Yoshlari zo'r, yoshlari zo'r. Eng aslani arzon. Dolasi narxlari arzon-a? O'tgan safar endi 18-19 edi, bugun yo'q 18-19. Undan ham arzon-a? Ha, yaxshi, bolasidan o'z. Bismillahirrohmanirrohimni boshlardik. Birinchi bo'lib ko'rib turibsizlar. Bolasi ham inasiga tug'iladi-da, jonivorni. Haqiqatda go'zal mol. To'g'risi qanday u tomon aylanib ko'rasizlar, bu tomon aylanib ko'rasizlar, go'zalligi go'zal. Bolasi ham yeshi zo'r ekan. Bolasi ham ancha dadilib qopti. Bolasi ham dadil. Necha kunlik bo'lgan ekan? 10 kunlik. 10 kunlik atrofda. Bolasi 10 kunlik. Aloqaga chiqib qo'yasizlar, xudo xolasa arzon qilib bellar tanlayverasizlar. 91lik 117-03-07 endi sog'lishlarini sigirlarni xudo xolasa ma'lumotlarni berib o'tamiz. Changi tayyorchi mumkin pasta. Taqa changi to'g'ri. Yaxshi ana pullar. Pullar ham, pullar ham o'ralar. Girant o'xshaydi, girant. Hajak ana. Bu hali xaplari bor aka, zotlar bor, ha, ishiqlari bor. Pullar yaxshi ekan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddin Shoybegimdan sotiladigan stor sigirlar bor ekan, shularni ahnavosini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Qora yelindor suti ko'p deganlarga qora sigir, eston shuvozlarga eston, uch boshli deganlarga uch boshli, uch xil uchta sigirlarimiz bor. Shularni ahnavosini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga shanba, sanamiz 3 avgust 2024 yil. Manzil Farg'ona viloyati Quva tumani Quvan deyarli sentrida. O'z yaqinda telefonlashib ko'rasizlar. Xudo xolasa sigirlarni uchalasini ham ma'lumotlarini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz, yurishtirishlarini, sog'lishlarini ko'rsatib o'tamiz. Oxirigacha kuzatib borasizlar. Sababilan xonadon egamiz hormay sarobi. Assalomu alaykum obunachilar. Obunachilar. Qalaysizlar? Qasin siz. Yo'q. Ishlayapsizmi? Aka. Xudo xolasa kinetlarga kinet boblar kelibdi. O'tgan safar shvetlar yulgurmadi, rasi ko'pchilik-da. Salkam 10 mingta odam ko'ribdi, to'g'risi aka. Endi uzr so'rayman, to'g'risi telefonim aka, bugun ham qilishga ololmayapman. Shu sotib bo'lganimdan keyin. Shvetkanmi? Ha, shvetkan. O'tgan safar 3 ta chiqardik-ku. Mana hozir 3 xil mol aka. Qora ola, eston, qora. Qora, ha. Bir-biridan go'zal. Ammo yelindorligi zo'r ekan-da ularning. Yoshlari zo'r, yoshlari zo'r. Eng aslani arzon. Dolasi narxlari arzon-a? O'tgan safar endi 18-19 edi, bugun yo'q 18-19. Undan ham arzon-a? Ha, yaxshi, bolasidan o'z aka darimlari bor. Dolasi suti ko'p, sifati zo'r. Ko'rsin, likni bosib, qo'llab-quvvatlasin, xudo xolasa. Arzonlar doim bo'ladi. Bo'ladi. Dolasi? Bu mollarni men yoshligimdan topib kelganman. Opoqim bor, 80 kelgan. Opoqim ham mol purushda. Biz topib, yo'qotib yurgan odammiz. Ochig'ida. Bu mol kelaveradi. Ha, lekin yaxshilarini. Bas mol, gapni ochig'i. Sifatlilarini ko'rib turibsizlar, bokni, to'g'risi bokmisan, bok. Men bilmayman, mana Zohiddagi haqiqiy ertalab tushdi. 91lik 117-03-07 ga telefon qilasizlar. Ammo yelindorlik o'ta ham kuchli. Haqiqiy demlanmaydi. Sigirga bitta qaraganda ko'zi, men bilishimcha uzoqdan ko'rgan odam yelindi ko'rsa kerak. 91lik 117-03-07 ga telefon qilasizlar. Arzon qilib beriladi. Oxirigacha kuzatib borsalaring, xudo xolasa yoqadigan, arziydigan kuchlilaridan olaman deganlarga xudo xolasa nasib qilsin. Boshlardik yo'qmi? Boshlardik. Bismillahirrohmanirrohimni boshlardik. Birinchi bo'lib ko'rib turibsizlar. Bolasi ham inasiga tug'iladi-da, jonivorni. Inasi ham chiroyli. Yelindor, ola sigir shuvozlar, bolasining tumshuqlari qizilgacha boshqacha. Boshqacha ekan. Yelindorlik ham, lekin bu mol yangi tuqqanga o'xshaydi-da, jonivor. Ha, 3 boshdan boshlardi aka. 3 boshli ishqovozlarga qonidagisi ham aniq, yonidagisi ham dadilib qolgan, qo'lga ham tegadi. Emadi aka. Emadi ham hali. Bolasi lekin ancha dadil. Bolasi dadil. Bolasi dadil, ko'rib turibsizlar, oq tumshuq, oq ko'z, boshqacha bergan, bolani ham yaxshi baqayapti ekan. Ha, qizil, qizil ko'z. Boshqacha, boshqa oq lekin. Kipriklari oq ekan. Rossiyaga o'xshaydi kallalar. Yelinlari ham. Inasi ham shunaqa ekan jonivor. Aka dimlanmaganda sut tomirlarini ko'rsatdingmi? Mol lekin tayi zo'r ekan jonivor. Hozir nechta sut beryapti bu? 9ta 9.5 ta beryapti. Beryapti. Hozir shu kunda beryapti. 6 oylik qonni aka. Qo'lga tegami? Tegadi. 6 oylikka to'lgan. To'lgan. 6 oylik bo'lgan qonidagisi. Xolasa doktorga ko'rsatdi. Ha, u qarang, bolasi yomon ekan jonivor. Xona ajinlagan bu, novos emas.
Ha, novosta ekan, o'g'iyaniga novosta bo'lashmas, novosta qa kuchli ekan. Bir mahalliga sutni dimlangan yo'q. Bu sut tomirini qaratib ko'rsatib. Ha, tomir zo'r ekan jonim. Sutga. Aka 15 ta sut bergan ekan, mana shu bolasi. Yangi tuqqanda. Bu nechinchi bolasi? Oxtari, bu ikkinchi bolasi. Yondagi ikkinchisi. Tukur aytishi. Ha, qonidagi bolasi uchinchisi. Uchinchisi. Uchinchisini tug'adimi? Yishi o'ng'arin ishini. O'tali 30 qolib ketgan bo'lgan o'sha yishini qarang. Shuni ko'rsatib beramiz. Bo'yi shu ro'zor bor, 120 atrofida chiqadi. Mana shunaqa. Mana shunaqa, 120 atrofida chiqadi, lekin yelindorligi yelindor. Yaxshilab ko'rsatavering, 6 kurak. 8-inchi yorgan. Mana aka, bo'ldi. Nog'onasi chilani ko'rdik, sifati zo'r, suti ham ko'p, jonivorni bolasi ham dadil bo'lib qolgan, to'g'ri bolasini ko'p tushlar, eti oshi ham zo'r, suti ham yaxshigina bor ekan jonivor. Mashini yelinidan bo'ladi, mo'yi. Ha, mo'yi. Bolasini uni oq yelin, qarang. Mo'yi yelini ham yaxshigina bo'lar ekan uni ham. Dadil ekan bolasi ham. Chu. Dadil bo'lib qolgan. Qalari qo'yib olsa mana shunaqa. Oma, ha, adri bor. Adri bor yoki bog'i bor odamga dog'lasa oson ekan baribir. Qarg'amchi nuqtalari bilan padarki. Shunday hammasi? Hammasi. Ikkalasi ham. Ikkovi hammasi oladi. Hammasi girdi, uyinasini, bolasini dog'lasa. Haligi bo'lganga yarasha bir yo'la bo'lsin. Ha? Ha, aka bizga ramsirim yo'q. Yelinni qarang, jonavor. Bu yangi tuqqanda chotiga sig'maydi-da. Oma yelindi oligi. Bo'g'oz mashincha yelini bor. Jonavor qarang. Oma tekizay, molni o'zi tekizligiga haligi nima desa ular. Sifati zo'r ekan lekin. Parodasi yaxshi mol ekan jonivor ko'stayman. Sog'ib ham beramiz, sog'ishlarni ham ko'rasizlar. Puli nech pul sababi bu yaqinroq qilib ayting. Puli vaqti orzum. Nech pul? Qani, eshitalaychi. Ammo tekizligi mol tekiz, yelindorligi buniki ham kuchli. Haqiqatan go'zal mol. To'g'risi qanday u tomon aylanib ko'rasizlar, bu tomon aylanib ko'rasizlar, go'zallik go'zal. Bolasi ham xor ekan jonivor. Puli nech pul sababi yaqinroq qilib ayting. Mol go'zallik jonivor. Yopishtirib aytaman. Ha, yaqinroq aytavering. 17 million 700 ming. Kam bor. Kam bor. Xo'sh. Endi qonnada misol 2 oy, 3 oy bo'lsa, ha. Jumon bo'ladi. Jumon, ha. 6 oy. Bu 6 oy, aga bilmagan odam ham tegiz bo'lsa bo'ladi. Tegiz bo'lsa bo'ladi. Bemalol bunga doktor shart emas, to'g'risi. Shart. Misol uchun kichkina odam bemalol qo'lini tegizib ko'rsa bo'ladi. Shunisi aniq, xudo xolasa. Ha. Yo'q, ko'chaga kamroq chiqqan shekilli yoki erkak kishi qaramagan molga. Shunaqa bo'lishi mumkin, lekin bolasini ham ko'rsatsa dadil bo'lib qolgan, enasi ham ko'rinishlari dadil, sifatligidan olaman deganlar ko'rsatsa sifati ham joyida. Ajratib ham sotaveraman. Ajratib ham sotaveraman? Ha, 12 million enasi, 7 million bolasi. Kamini kelishlar. 19 o'tib ketyapti unda. Yaxshi. Kamini kelishamiz yozdi. Yo, u oz nechta pul aytdi o'zi? 17 million 700 ming. 17 million 700 ming. Ha, ozgina tushib beraman. Ajratib sotsam 12 million enasi, 7 million bolasi. Olganimda bolasiga 6,5 million qilishdi berdim. Bermadingiz. Ha. Savdogar foydalanib uka ber deb so'ra. Ha. Bermadingiz. Bularga jupigicha kelishlaymiz, osonroq bo'ladi shunda. Osonroq bo'ladi. Jupigicha kelishamiz. 6 oylik bo'lsa, 9 ta suti bor. 12 million yaxshida. Ha. Kam. Kamini kelishlar deyolasiz. Ikkalasini jupiga 17 million 700 ming so'm. Dastagalari vodiy bo'ylab bor. Kelishsa O'zbekiston bo'lib jon to'ldiradi. Shu emadi, yiydi, yidirib sog'iladi. Agar yidiraman degan odam yidirsa bo'laveradi. Mabodo kuchim yetmaydi deganlar yidirsa ham shart emas, bo'lsa, lekin katta bo'lib qolgan. Bolasi asli sut shart emas, ko'rib tursizlar, bolasi ham o'zi yaxshisiga chiqadi ekan, to'g'risi. Yelinlari cho'tdi-ku. Bolasi ham nima desa bo'ladi, kalla tuzilishlari gibrid kallaga o'xshab, boshqacha bergan bolani. Nohlarsa arzon qilib beradi, tanlaverasizlar. Pullari o'zi yaqin kelish bo'ladi o'zizda. Kelishtirib ber. Kamini kelishiladi. Yaxshi aytildi shekilli, 3 ta. Ha, 3 ta endi yana ham klientlarga yo'lda qilib beriladi. 6 milliondan hisoblaysiz ham, 3 tani 18 bo'ladi. Hmm. Ma 18 demaydimi? Xohlasa kamini kelishiladi. 5 million 800 atrofida kami bor. Kam bor. 6 oylik. 6 oylik, ha. Dollar haqiqatda. To'g'risiz. 3 oy atrofida tug'ib qolsa, yoniga bola tushib qolsa, dollarsa tishlanib ko'rdilar, yaxshi ekan. Tishingiz yo'q. Sog'ishlarni ham ko'ramiz. Savob beramiz. 91lik 117 0307 ga telefon qilib olasizlar, arzon qilib beriladi. Navbat endi Eston ishqovozlariga, Eston paroda. Omad tim boshqachasi, bolasi ham ko'rib tursizlar, chiroqli rangi, jonivorda. U bo'l, inani yishni qarang jonivorni. Yomon. Yishi zo'r ekan. Bolasi ham ancha dadil bo'libdi. Bolasi ham dadil. Necha kunlik bo'lgan ekan? 10 kunlik. 10 kunlik atrofda. Bolasi 10 kunlik, inasini ko'rib tursizlar, yeb ichishi. O'ta ham hali kambayinga o'xshab, bir xil deb qo'yadi ekan. Bo'yi 1.30 ga yaqin chiqadi. 1.30 ga yaqin chiqsa kerak bu. Yoki 1.30 atrofida, shunaqa. Bo'yi yaxshigina bo'yi bor. Bolasi xunajim bo'lgan bilan bolasi ham dadil ko'rib tushdi, chiroqliq. Tim, manaqa bardavoy rangi. Bolasi dadil, ha. Yaxshi. Yaxshi beribdi bolani, lekin. Enasi lekin yeyish bilan bo'lar ekan jonivor.
Yelindorlik ham yelindor, sifati zo'r. Yaxshi yumshoq. Ko'rgan. Mo yaxshi mol ekan-a. Mana bunda orqadan ko'rsatib bering. Mo zo'r ekan. Qarada buni yelin. Mana aka. Yelinlari ko'rinishi buniki ham chiroyliq. Necha kunlik edi bolasini? 10 kunlik. 10 kunlik. Nechta sut beryapti shu 10 kun bo'lganmiz? Acha 10-11 ta boladan tashqari. Beryapti-a? Beryapti. 10 litr doholasa sut beryapti, bolasi ham, dadil inasi ham ko'rsatsizlar, dadil yeyishi, o'ta ham xur ekan, gapni ochig'i. Eti ham ashinga yarashi o'ziga. Ha bular bular ham qaymoq ko'p bo'ladi. Bularni to'g'risi qaymoq ko'pini olmoqchi bo'lganlarga shved, targ'il, eston hozirgi paytda shu ro'zor boplashida birinchi o'rinda turibdi to'g'risi. Yelinlar shunaqa yumshoq. Ular ham yumshoq bo'ladi. Eston. Narxini eshitib boru. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Sizni ko'rpayamizmi? Yondagi bolasi ikkinchisi. Xo'sh, hamma yoshligi yuzi ko'rinib turibdi janoblarda. Ko'rib-ko'rib ishini. Tilini ham chiqarib olibdi qarang. 8 kilo, ya? Yo'q, hali to'ldirmagan 6tasi naqa. Ammo tishlar katta katta ekan janoblarda, chiroyli ekan. Puli necha pul endi? Puli eshitilichi? Lach bosaydi yo'q. Qani eshitilichi? Haligi eshitib turib, doim arzon aytardi, bu safar o'sha yer bomba bo'ldi sizni. 16 million 700 ming. Kam bor. Kam. Kamini kelishlarda? 16 million zo'r. Kamini kelishlarda bo'ldilar. Bu narsalar ko'rmayapti, gapiraman deydi. O'zi gapirmaydigan qilib bo'ldi mana. 16 million 700 ming so'm kam bor, xudolasi arzon qilib beriladi. Telefon qilib olasizlar, ammo yeb ichishiga buni ham gap yo'q ekan, gap ochiq. Bo'lmasam qorinlari yaxshigina holatda bu sigir, bo'g'oz bo'lganda misol uchun och desa bo'lardi xonini. Yeyishi zo'r ekan, ko'rsa emas. Salomat bo'ling, yaxshimisiz aka. Ammo molni go'zalligiga gap yo'q. Yurishlari, yelindorligi, turishlari, ko'rinishlariga gap. Yeyishi lekin birinchi o'rinda zo'r ekan, gap ochig'i. Bola bo'lsa, berdi xudo. Ana shu gap haqiqatda qarab ko'rib tursizlar, haqiqat to'g'ri-da. Bola ham tanigan. Bolasi zo'r ekan-a, ko'rsa emas. Miyani dam oltiradi, bu molni boqqan odam miyasi dam oladi. Ammo bu mollarni rostdan ham bola baqishi bo'yicha chempion hisoblanadi. Agar ozgina ozgina sutni qo'yib berib tursang bolasiga, darvoza yetib oladi inasiga. Inasini quruqlik bo'yicha zo'r. Yaxshi mol ekan. Uzoqdaki. Usib tepib bir ayb bo'lsa bizniki. Yo'q, oxirida. Yo'q, qo'lida hammani to'g'ri. Bizdan olib 13ta sog'ar, 15ta sog'ar bolasiga suv iydirib ishlatibdimi siz? İşte yaxshi baqitsa, bolasi yangi hali. Ha, yangi bola. Lekin bu yidikanki, xudolasi beraveradi sutni. Yeyishi zo'r ekan. Yomon yidi. Sigirdi, yeyishdi asosiysi. O't ham yutib bersa bo'ldi. Sigirda asosi yeyishi zo'r bo'lsa, aytgandek sutni beraveradi xolasi. Yurishlari ham, ko'rinishlari ham joyida. Aloqa chiqyapsizlar, bu yidikan xolos bu. Qarang. Janob. 91 117 03 07 ga telefon qilib olasizlar, arzon qilib beriladi. Vodiy bo'ylab dastakalar ham aytilgan hafta ichida narxlarda kelishilsa nechtaga O'zbekiston bo'ylab qilib beriladi? Yoki qayergadir qilib beriladi? Aka, telefon qilib olsin, yaxshi gapirgan odamga qilib bera olaman qatketib. Arzonroq narxlarda. Endi shopper tanishlar ko'p, xudo xolasa eng arzonlarini gaplashib, eng ishonchlilarini gaplashib jo'natib oladi. Aka, mana tirikchilikda bu. Hali bor narsani gapiramanmi? To'g'risida boriga bozor qilaman, hali qandoshimdan olaverdim, mag'dan olaverdim, bag'dan olaverdim yo'q. Haqiqiyda man hali o'zi hamma biladi. Endi to'g'ri gapirgan yetmaydi, eng qiziqi to'g'ri gapirgan yetmaydi. Bo'lmasa aka 10700 deyman, 9 deyman. Man yinani oldin o'zimga suqaman, og'rimasa keyin birovga suqaman. To'g'ri, to'g'ri gap. Bu man mol pulishni bolasimanda, man hamma yoqda o'ylab hisob kitobi bor, tashqarozi bor. Maqsad bu dunyo emas, nari dunyo ham bor, aka. To'g'ri, to'g'ri. Xolasi haqiqatda nima desa bo'ladi? Ha, bu molga xo'raligi lekin bahosi 5 ekan. Gapni ochig'i zo'r edi ekan. Yishi zo'r molda haqiqatdan baxtsiz ham mazza qilasiz. Boshida aytgandimni tomosha qilib ham mazza qilasiz. Telefon qilib olasizlar, arzon. Arzon qilib beriladi. Arzon qilib beriladi. 91 117 03 07. Endi 2-3 sigirni ko'rsatamiz. Tavsiya qilaverasizmi o'zingiz? Kanishni yaxshi mol ekan, zo'r ekan. Mol yoqdi lekin. Mol zo'r ekan. Aloqa chiqyapsizlar. Navbat endi 3-chi sigirga, yelindorini olaman deganlarga qop-qora yelindorligi, lekin anchalar yelinib bor ekan jonivorni. Bolasi nima bo'lsa buni? Bolasi buniki ham yangi. Bu ham bir haftadan o'tgan shekilli? Yo'q, aka, bugun 4-chi kun bor. 4 kunlikmi? Bolasi 4 kunlik bo'lgan, novosi, bolasi ola, inasini ham olasi bor. Ammo yelindorligi gap yo'q ekan jonivorni. Buni demlaganmi yo'q, demlasa mol yurolmay qoladi. O'zini holatda turibdimi hozir bu? O'zini holatda turibdi. Javob gapim, aka. Mol lekin tig'dorlik bo'yicha, yelindorlik bo'yicha o'ta ham kuchli. To'g'risi, haqiqiy yelin bor ekan to'g'risi mashmolda. Zohid aka,
Ali, labiz xolol, haqiqiy dimlangan yo mashina. Molda oma rangi ham zo'r, sifati ham zo'r, bolasi ham novoz. U yelindi ko'rib bilmayman. Yashin usti bor. Cho'zilishdi qarang. Ha, bo'sha un qarang. Cho'zilganini qarang, cho'zilganini qarang. Haqiqiy mashina bir mahal keldi. Bu nechinchi bolasi edi? Kichini ko'rsating. Kichini ko'rpayamiz, ha? Kichini ko'rpayamiz. Bolasi 4 kunlik dedi. Bolasimi 4 kunlik bo'ldi. O'g'iz ajragandir. O'g'izdan chiqdi. O'g'izdan ajragan bolasi novozchi, u yelindi ko'ringlar, voy, jonavor ko'rsinlar, yelindi bor ekan haqiqat. Mana, ketishlarni ko'rsatavering. Hali mana. Yaxshi. Zo'r aka. Bolasi. Lahatchi. Nechinchi bolasi endi bu? 3 ga hisoblanadi. 3-chi atrofda. Bolasi 4 ga hisoblanadi. 3 bu yoki 4. Ha. Bu endi 120 atrof chiqadigan, ro'zg'or bopul, lekin yelindorligi yelindor. Nechta sut beradi? Aka, bugun 4 kun bo'lgan bo'lsa Yana bir 3-4 gün, 5 gündən keyin 15 təgə çıxarar. Doğlaca çıxadı. Çıxarar. Mən 8-də, 9-da, 10-də keçir, mən cavab verərəm. Nə olur, lakin yelini zor ekan canavardır. Yelini zor, sütlərini olaman deyirlər, həqiqi canavar göstərməz. Sigir. Sigir desə, azıdığı yelini var ekan gəbdi, ocaqa. Sigir desə, azıdığı yelini var ekan gəbdi. Fakat sigir. Göstərməz. Yürütüşləri zor. Yelini zorluğu zor. Sükübədə olaman, bolasını uvasıda olaman deyirlər. Bolasını uvasıda. Tatilda olaman degan. Bu menimcha o'sha fermadan chiqqan shaklik yo'q. Yeliniga qaraganda ferma deydim, keyin sirg'ani o'nlari ham bordi. Ha, ha. Qirqilgan joylari ham bor. Sirg'a fermadan chiqqan bo'lishi mumkin, taxmin. Lekin endi shunaqa sutdan mollar ko'proq fermadan chiqadi yoki fermaning molli bolalari bo'lishi mumkin. Nima bo'lsa ham parol. Sut molli ekan janob. Hozir keladiyoningizni ko'rsatdi. Puli nech pul? Pul. Voy, bo'q, bo'q. Janob. Pulimi? Yo'q, tushim yaxshi ekan. Aha, pulu neç pul? Otmasını ekiyor çıktı. Ha. Keleştirip ayetin çi pulunu kanı? Pulunu bomba kalayım. Ha, bari işleri çi bomba kalayım çi hakikaten. Hale. Bonus borsan üçün tutuyor bu? 16 milyon 300 milyon. 16 milyon 300 milyon son. Ha, o adı böyle destekli. İçi de? Bu bizde 700 yavaran, 500 yavaran kızıya özümüz moşna. Ha, moşna bu dokulası özü de bu. Benim oğlu. Özü misol üçün uzallarga nechta ay 3-4 ta olsa özü tashab kelaverasiz. Yo'q, olsa aka Samarqand, Qashqadaryo o'zim tashab kelaverasiz bemalol, unda xolasa. U tomonlama bexijolat, aya deb. Yana keyin ishonchli tomoni bor, men o'zim tashab kelaman, ishonchli qilib o'tib boraman. Ha, tomoni ham zo'r. Birdan berib yuborish, birdan pulni berib yuboringman. Anaqa gap bo'lmaydi, unda xolasa. Bir yala choy qo'yib bersa, choyini ichib. Sen fuqur mehmon bo'lib, ha? Unda xolasa nasib qilsin. Lekin qayerga borsa ham arzidigan ko'rtirishlar. Mana umolga to'g'risi yelindorlik bo'yicha Ancha-muncha mollar bilan bellashib beradigan darajada yelindor ekan. Rostdan ham dimlasam bu mol davlanasi tushib ketadi aka. Mol yelindor ekan. Sog'inyapti, uch mahal sog'inyapti. Yeshi buni ham ko'rib turibsizlar, mana bemalol yeb turibdi. Ko'rinishlari, yurish-turishlari hamma yo'q joyda ekan. Endi sigirlar sog'ib beramiz. Aloqaga chiqib qo'yasizlar, xudo xolasa arzon qilib bellar tanlayverasizlar. 91lik 117-03-07 endi sog'ilishlarini sigirlarni xudo xolasa ma'lumotlarni berib o'tamiz. Mana endi sog'ishdik, sog'ishga navbat. Hammasini dollasi yidirishlarini ham, sog'ishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Tanlayverasizlar navbatdan, hammasini bir boshdan 1 2 3 qilib tanlayverasizlar, shunaqa qilib sog'ib beramiz. 3 boshli deganlarga eng qizig'i, dollasi yaqinda tug'adiyonidan suti ham lekin uzoq beradi ekan. Ha, keyin tuqqan yetsa o'g'ri. Hozir ham o'zi yaxshini sut berayotib ekanda. Ha, suti zo'rdan. Hozir ham yaxshini berayotib ekan. Ko'rib turibsizlar 91lik 117-03-07 videoni yoki telefon nomerni aka uka qandaydirlarga videoni podrisa qilib qo'ysinlar, xudo xolasa axtarganlarga arzon narxlarda yetib boradi. Hali aytaman-u, ferma olib kelsinlar. Ha, ferma. Haqiqiy ferma bor. Xudo xolasa, oma sigir olganlar haqiqatda ferma qilsa arziydigan, yoki yiliga bola tug'ib tursa, u janob xonasini tug'ib tursa bormi? Rostdan ham tezda ferma bitadi. Shu zo'r, yaxshi, haqiqatda. Qonida bor. 40-inchida qochadi. Qolasi ham borda, 1-7 oylik, 8 oylik, lekin naqa katta emas. Bo'zay hali. Bo'zay hali. Shunaqa shaqa ham endi chiqayotganda. Ha. Mana bu. Sog'ishni boshladik mana napollarni ko'rib qo'ysak. Changi tayyapti, kim qarab pasta. Naqa changi to'g'ri. Turoni ham ko'rib beling. Xolasa napollari ham. Mana ka deyman. Ko'rlasin ham ketishlar. Ko'rsin, sajosi mana shunga kelyapti. Ha, yaxshi yuyinchaqda, aka. Qo'rqib qolding. Napol kuchli ekan. Hatto uzoqdan ko'rinishiga e'tibor bersanglar, to'rlasdan chiqishlari, yuvoshligi, sifati ham yo'q joyda ekan. Hatto yaxshi mol ekan. Aloqaga chiqasizlar. Uch boshlik foydasi yo'q, ko'p sifati zo'r deganlarga yoqadigan arzon qilib beriladi.
Endi sigirlarni sutlarini hammasini sovib beramiz. O'rtada uzib turib, sovib bo'lay deganda yana ko'rsatib o'tamiz. Sutchilasini ham shunaqa qilib sovib beramiz. Tanlaverasizlar. Arzon narxlarda dog'lasa uylaringizga beshikka yetib beriladi. Mana birinchi sigirimizni ham dog'lasa tugatdik. Sog' bo'ldik. Aka, bo'g'oz bo'lsang, yangi tuqqandaqa beradi. Ha, bo'stanamda aka bu. Dog'lasa suti ham ko'p, deyilda bo'lay beradigan. Misol uchun oy kirib, menimcha bularligi 40 chiqmasdan qochib qoladiganga o'xshayapti. Yoki bolasi aljak naqamasdi. 7 oylik, 8 oylik bormagan xunajon bo'ladi. Ustanish bir hafta 10 kun oldin to'xtatib turadi. To'xtatadi, dog'lasa uzoq sut beradi. 91lik 117 03 07 ga telefon qilasizlar, dog'lasa arzon qilib beriladi. Mana yog'ini ko'rsatib qo'ying, bo'g'oz bu, o'g'iz bo'g'iz bas. Ha, bo'g'oz o'tirsin jonim. Janavar, ko'rdingizmi? Janavar sigirlardi. Sizlar boshqacha chiqyapti sizlar. Aka, bu haqiqat. Ertalab 5:30 kechki 4. Yaxshi yegan kuni 4:30. Beraveradi. Ha, 9-9:30 ga boryapti. Xohlasa arzon qilib beringlar, birinchi sigirimizni ma'lumot yetarli bo'ldi. Navbat endi qolganlarga. Navbat endi ikkinchi sigirga, qizil eston sigirga idirishdi. Sog'ishni boshlaymiz, xohlasa uning. Estonlar ham zo'r, aka. Xohlasa bu ham sut yaxshi bersa kerak. Ha, sut zo'r beradi, yog'ni beradi. Sut qo'yoqligi bo'yicha haqiqatda ko'p bo'ladi. Zo'r bo'ladi jonivor sut. Sog'ishni boshladik mana uchinchi sigirni ham. Ikkinchini ham. Mana bu to'g'ri. Yaxshi ana pullar. Boshi zo'r narsalar. Pullar ham, pullar ham o'ralar. Grant o'xshaydi, grant. Ko'rdingizmi? Yaxshi ekan pullar. Ko'rib ko'ring. Yaxshi yumshoq aka. To'g'risi bu qizil sigirlarda doim aytamiz. Yumshoqlik bo'yicha birinchi o'rin turadi hozir ham qizillardagi. Shunga yarasha chiqyapti ham, sog'lishlari, napollari, ko'rinishlari gap yo'q. Ko'rtasizlar jonivorni. Zachkasi hozirda chaynab turibdi, aloqa chiqarasizlar, arzon qilib beriladi. Buni ham endi ozgina uzib turamiz. Napollari ham, bo'yi ham buni yaxshigina bo'yi bor. Xohlasa telefon qilasizlar 91lik 117 03 07 ga telefon qilsalar, arzon qilib, xohlasa tanlagan sigirlaringizga yetkazib beriladi. Hozir uzib turamiz. Ikkinchi mana sigirimiz ham, qizil sigirimiz ham bo'ldik. Buni to'g'risini ko'p do'stlar, sut qo'yligiga deb qarasam, menimcha sezilsa kerak. Estonda tushganda ham hali nima bo'ladi? Yorib sut tushishi ham o'zi boshqacha tushyapti. Rostdan. Yog'liqdan. Boshqacha tushyapti. Sezilyapti. Bo'ladi. Nihoyatda sog'lishlari ham, yuvoshligi ham gap yo'q ekan. Sutini qo'yligiga mana e'tibor berasizlar. O'g'iz o'xshaydi. O'g'iz. O'g'iz o'xshaydi. Bas 100% o'g'iz bas aka. Rostdan o'g'iz o'xshaydi-ku. O'g'iz emas, lekin bolasi dadil bo'lib qolgan. Kamida 10 kunlik bo'lasan? Ha, 10 kunlik. 10 kunlik. Qo'y bo'ladi. Suti qo'yoqlik bo'yicha endi to'g'risi rostdan zo'r, keyin yuvoshligiga ham gap yo'q ekan. Ko'stemasin. Subhanalloh, mashalloh. Ko'stemasin, uylaringizga yetib borsin. Aloqa chiqasizlar. Puli ham mashina. Xohlasa pullari ham. Yo'lida qilib aytilyapti, nimagaki olgan odam bitta emas, bitta emas 10 ta oladigan qilib xohlasa aytilyapti. Esdan chiqmaydigan qilib ana olasa. Buni aka Telegram, WhatsAppda so'ragan menda sotib qo'ysam bo'ladi, to'g'risida. Aha. Undan shu xalqimga chiqarib beray. Bir yo'la hamma ko'rish kerakda. Haligi unda odam ajratchi kirib qoladi-da. Shunaqa aka. Odam ajratchi kirib qoladi. Bo'lmasam haftasiga nechta mol sotib olaman misol. Xohlasa hammaga bir xilda tashlayapti. Men ham bu bola ham YouTubega chiqmasa uni tashlamaydi. YouTubega chiqqanda ulgurgandik edi xohlasa sigirlar. Ulgurgandik. Tanlaverasizlar. Endi menga ham so'rashadi, mendan so'rashadi, ash so'raganlarga ham YouTube da video tashlab beraman, lekin men o'zim alohida tashlab beraman, to'g'risi. Bu bo'lmasa nechasini yop qoladi-da. Xohlasa mana idirishni boshladik, 3-chi sigirni ham. Mana navbat endi 3-chi sigirga. 3-chi sigirni soyapti uni ham. O'g'izdan ishlagan bo'lsa kerak, menimcha. Ajagan-a? Bu hali xaplari bor, aka, zotdagi. Ha, ishiqlari bor. Napollari yaxshi ekan. Endi 4 kunlik bo'ldi-da bu, aka. Napollari zo'r. Mana turuvini ham ko'rib. Ko'rib beray boshla. Bolasini yalayapti, intilib. Ko'rasizlar, sut qushlari zo'r. Uzoqdan ko'rinishiga ko'rsin, uzoqdan ko'rishi ham. Bolasi bilan ovora, bu sog'yaptimi, yo'qmi? Xohlasa, bemalol turibdi. Yaxshigina napollari bor ekan. Arzon qilib beriladi. Uchalasiga ham ko'p tushdilar. Sog'ishlari ham haqiqatda ko'stemasin, chiroyli, yuvoshgina turibdi. Napollari ham joyida. Endi ozgina uzib turamiz bunda ham. Jonivor. Yaxshi sigir ekan lekin. Uchinchi sigirimiz ham mana xohlasa paqir to'ldirdi. Bo'ldi-ga, bo'ladi. Ha, bo'ladi. Xohlasa mana yoshda buni bugun. Xohlasa 4 kunlik. O'zidan chiqdi. O'zidan chiqdimi? Ha.
Son haplar qotdi osinda 1-2 kun. Qolasi 1 kunda ishlari qaytib, yana ham sutga sekin kirishi tezlashaveradi, sut ko'payishi ham yana. Xolasa bu 4 kun 5 kunlik bolasiga sog'lishlari shunchalik o'n yuvoshligi gap yo'q ekan, turishiga gap yo'q. Suti ham o'zi yaxshi sut berib qo'ydi yana u. Mana bunga qo'yib yuboray dedi yo'q. Mana shu. Ha, bu kelar ishga. O'zajatdan ko'rinish yaxshi. Telefon qurolasini mana sigirlar deb cho'lasini ham sog'lishlarini ko'rsatdik. Tanlayverasizlar, arzon qilib beriladi, kelishiladi. Sut ko'pidan deganlarga sut ko'pidan. 1 metr cho'zilmasa aytaveradi. Ungani janob, o'zi chandirli mo'ldi, mol kuchli, yelindorligi haqiqiy yelindor. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlistga qilib qo'ysizlar, xudo xolasa aka-ukalarga yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rayotganlarga ham bo'ladi. 91lik 117-03-07. Telefon qilsanglar ham, Telegram, WhatsAppdan yozsanglar ham javob beriladi. Xudo xolasa doim bo'ladi. 3 boshli deganlarga 3 boshligi, bunaqa sut ko'p deganlarga sut ko'pi, eng muhimi arzon narxlarda xudo xolasa uylaringizga yetkazib beriladi. O'zbekiston bo'ylab arzon narxlarda sigirlaman deganlar bemalol telefon qilasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalarni chovlang, Alloh baraka bersin. Rahmat sizga. Film tugadi, rahmat sizlarga. 5-ga 700 bering sizlar. Sog' bo'ling. Rahmat. Hammalarni chovlasa Alloh baraka bersin. Ko'rib tursizlar, chiroqlardan, dahlilardan deganlarga like bosib qo'ysizlarni tavsiya qilsin azizlar. Sog' bo'linglar, kattakon rahmat deb qolamiz. Bir-biridan go'zal 3 boshli deganlarga boshqachalari.